Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men Islom Jo'rayev. Siz YouTube'dagi YouTube kanalini tomosha qilmoqdasiz. Do'stlar, bugun 21-oktyabr sanasi 2018-yil haftaning yakshanba kuni. Biz yana Namangan moshina bozoridamiz. Namangan moshina bozorini, Jiguli narxlarini, Jiguli bozoridagi narx-navolarni ko'rib chiqamiz. Marhamat, hozir 07, 06, 011, 03 endi har xil Jigulilardan hammasini syomka qilganmiz. Bir 20 ta, balki 20 ta oshiq moshinani. Ichida 1-2 ta Moskvich ham bor, yangiroq holatdagi. Xullas, mana nima deydi, puli arzonroqlar deganlarga 20 million, 10 million, 15 million har xil narxdagi Moskvichlarni yili eski yangiligiga qarab syomka qilganmiz. Radnoy kraskasi bir radnoy kraska bir 15% nima deydi? Aytib-aytdi, kraskasi bor Jigulilar umuman olganda yiligini masalan 85 bo'lsa ham, 87-88 bo'lsa ham bir 25 million atrofida bo'lyapti. Endi u yog'i masalan pachoq bo'lib ketgan, remont qilib qarab qo'yishganlari 15 million atrofida bo'lyapti. 10 million, 15 million atrofida. Xullas, men o'zlaring ham narxlarni ko'rib bilishingiz mumkin. Iloji boricha bu yerda kameraga yashirib olganmiz. Ya'ni bilintirmasdan, sezdirmasdan, xuddiki ishonchli xaridorday syomka qilib gaplashganmiz. Marhamat do'stlar, videoni tomosha qilishingiz mumkin va albatta kanalimizga podpisatsiya obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. 07 so'raganlarga 07lardan, Jigulilardan ko'ramiz hozir. Keyin boshqa 06 Jigulilarga ham o'tamiz. Yili nechaki buni oldi? 2009, 8 ga 9. Ha, diskalarni ham turdi. 8 ga 9. Oktyabrda 8 da oktyabr. Oktyabr 09, 08 ekan. Motorlar ochilmagan deyapsizmi? To'raqo'rg'onning mashinasi, motorlar ochilmagan. Biz rasxod yuraveradi. Biz benzin, gaz o'rnamaga. Kraskasi nima, aka, tozami yo aytib aytib bo'l. Kraskasi toza, mana shu yerda. Ashk oldida mana shu yerda bor. Bu ham bo'lsa ichkariga o'tmaganda. Ichiga o'tmagan, aytib aytib bor, ichiga o'tmagan. Radnoy pashti. Radnoy. O 26 ming yurgan nechinchi kurukka bu? Birinchi, ikkinchi kurukka ketyapti. Ikkinchi kurukka ketyapti. Salonlar ham yaxshi ekan. Haligacha. Chexol kiygizganman, eslashadim hozir. Ha, chexolini olib tashladingiz o'ziniki. Qo'liklar ham o'ziniki. Qancha dedingiz? 4. 4200ga o'tib beraman deyapsiz. Gaz o'rnamagan toza ekan. Kraskalar ham toza. Alyumin bo'ladi. Radiator misli? Inga tayyorda. Tushunarli. Kraska bingani o'zimizni yurgan kodlarni tushirib qo'yganmiz. 3700ga sotilmagan ekan. Navbatdagi 07 ni ko'rsak, yili nechchi deyapsiz aka hozir? 2006. Ejektor. Ejektor, ha, motor. Ha, ejektor. Bitta krilo kraska xolos bo'lsa. Bitta krilo kraska bor deyapsiz. Qancha 4000 ga ham bor deyapsizmi? Qancha? 3800 ga ham bor, ha. Bu hozir salonlarini ham kraska bitta krilo'da bor, toza deyishyapti. 41 ming yurgani nechinchi kurukka bilmadim. Gaz o'rnagan aka? Kapro. Kapro ekan gaz bu. Moshina holati yaxshi, sostayaniyasi. Kimga qanaqa? Olmoqchi bo'lganlar 3800 ga ham bor ekan, 3.5 da pastda gaplashsa bo'lar ekan. Balonlar ham o'rta hol ekan.
07 ga qiziqadiganlar, men 07 olib minaveradi-da. 95-yil ekan. Buni kraskasi qanaqa ekan, aka? Hozir polni bo'yalgan, lekin rangi havoli bo'yib olgan demoqchimisiz? Ya udar deganim bab aytib-aytib bo'lganmi kraskasi? Yo'q. Bunda qizil bo'lganda bu. Qizil bo'lgan. Oqqa bo'yib yuborilgan. Dokumentlari to'g'ri-ku, hali kraskasini bo'yaganingiz haqida bor-ku. Aynan. Qancha bo'ldi? Yaqinda bo'yadingizmi yo oldin eski bo'yilgan bu? Ancha bo'yi. 55 ming yurgan ekan. Hozir gaz o'rnaganmi? Temir balon bo'lmi? 100 TL. 80 TL. Ochilmagan. Ha, mana balon yaxshisidan qo'yibsiz. Mashina hech qadar chirib-prijot yo'q. Bemalol pul bilib tegini gamiga kirib ko'raveradi. Hamma yo ramalar butun chiqadi haligi. Degan kraska bo'ldi deb. Kraska bo'lganim mashina butun deb o'zi. Hamma yo. Pulini qancha deyapsiz hozir? 27 million. 27 million. Salonlari ham yaxshi ekan, puliga yarasha ekan. Hamma joyda ayb yo'q, mashina hech qayerda. Gezdi hama ismini öres. 95. Hekimler tren bu iki oyan bu metre bölgeni gezdi. 550 mi bölgeni hekimler. Yenge. Kiraz gibi bölgeni. Saksan beşin içiyle gen. Saksan beşinci yıl eken bu. Söyleyemiz indim eken kayıttan oka ama ama yok bilmiyim almış gitken mi tipi kapatlar ya. Şu bu yan polni kraski 25-28 milyon kem var diye şey yaptı. Şimdi karar remont kılıp tozalıp çıroyla koyuştu. Moshna chirigan joyda yo'q deyshyapti. Hamma joyda butun lekin dedi, lekin temir gaz balonlar o'rnagan ekan. Moshnani nimasiga bo'ladi, baribir eski tuski joylari bor, kaltak yeganligi aniq. Qancha darajada bilmaymiz. 28 million kam bor temir gaz balonlari bilan dokumentlari soz nomimiz deyaptilar. Kimga qanaqa? Lekin ochilmayapti. Kapron. 83-yil kapron balon. Ha? Kraskasi qanaqa buni? Kraska tomdan past. Tomdan past. Pulini qancha deyapsizlar? 15 million deyapmiz. 15 million? Kami bor hali. Kami bor. Ha, mashinalaringiz. Cho'ntak bop ekan-ku. Balonlar eski holatda, lekin mashina puliga yarasha 15 million kam bor ekan. Salonlari ham mana shu 15 million o'zini kam. Gaz balonini qanaqa dedingiz? Kapron. Kapron dedingiz-a? Endi gaz balon temir bo'lganda 2 million сразу ustiga minaveribdi-da, 3 million bo'lmasa. Kaprolligi uchun sal arzonroq ekan. Mashina bez rasxod yuraveradi. Bez rasxod yuraveradi. Motorlar haligi rasxodi yo'q, ha? Avtol rasxod yoki gazi ko'p yedigin. Yo'q, hamma joyda. Ramalari butun. Butun. Endi ustidan ba'zi aytib-aytdan urilgani, lekin butun. Ha, urilgan. Yangi deb bo'lmaydi-da buni ham. Pulga yarasha bo'lgandan keyin. O'zimizdan. Ha, 4000 dollar kam bor deganingiz yo'q-ku deyman. Zo'r gap yo'q. Ah,
almashgan joyda yo'q, 2 onda kraskasi bor ozginada. 28 kam bor. 27 million kam bor. 27 million kam bor. 23 ga bermadingiz bunga? 23 millionga bermadim. Yili nechidingiz? 87. 87. Temir gazlar bor bizning? Temir gazi bor 80 tane. 80 tane gaz bo'ladi. Salonlar. Aka nechidingiz? 27 million so'rayapmiz aka. 27 million 23 ga bermadim deyshapti. Modellar yo'q. Motor motor korobka mo'tchim aka. Bagajda. Bez rasmi. Detalni almashgan joy tushdi. Bez rasmi xonaga. Temir gazlarini. $23,000 dollarlarga to'xtab qolar ekanda. 3000 naga to'xtar ekan azotlash narxi taxminan. Detallarda kraskasi yo'q. Buni yilini necha dedingiz? 85. Pulini qancha dedingiz? 20 kam bor ekan 85. Temir balon mumkin. Mana kapot, tom, radnoy ekan kraskasi, yonlarini kraska qilingan ekan, ozgina kraskasi bor ekan. Bizda ko'rdim. Gazi qanaqa? Kapro. Kapro. Temir bo'lsa 22 kam bor, ha? Balonlar o'rta holda ekan. Buni qanchaga kirdiyapsiz? 20 million aka kam bor aka. Kelishib beraveramiz. 2 yon temir o'rtasi bedog'i bor. Alla qanchaga qilib beryapti dedi, bitta ikki ustasi qilib beryapti ekanda balonni, kapronni sekin tishilib, temir balon. Bu balon tashlar o'rtasi. 16 ga kirdi. Sotilmaydi 16. Xullas mana mashinani savdo qilishyapti. 88-yil ekan. 88 ekan yili mashinani. Kraskasi radnoy ekan, ozgina 15% kraskasi bor ekan. Salonlar hamma yog'i butun chirigan, eski joyida yo'q. Mashina turgan ekan. Motorlari bez rasxot yuraveradi deyishyapti. Korobka hadoyi hamma yog'i jim. Temir gazlari bor. Hamma joyda radnoy almashgan detallari yo'q. Bitta balon yangi ekan. $28 million kam bor deyishyapti, hozir 21 million so'm bozor qilishyapti berishga. Temir gazlari bilan savdo qilishyapti sotishga, yo'q 21 millionga. 88-yil 15% kraskasi bor, radnoy hamma yog'i. 88-yil tomdan pastda tashqisida kraska bor. 20 million so'mga sotilmayapti ekan. Temir gazlari bilan mashina bez rasxot, motorlar. Bu motori nechchi bularda aka? 11. 11 motor ekan. Salonlari ham yangi ekanda. $80 temir gaz balonlari bilan 25 kam bor deyishyapti, 20 million 300 ming so'mgacha kiribdi. 20 million bo'lyapti ekanda asosan. Yangi ekan.
Balonlar yem ya, giyken. Moşunu dene giyken de ama. Elige. Eşiklerini, şuna açı yokken de bilinir tırıptı. Sıvıyacıydı. Şu bütün de bilinir tırıptı. Ezilgen var. Adı gaz balon temir mi? Kapron. Kapron balon. Kapron balon ayıpmaz. Lekin tuttu balon yenge gene. Eşikler. Ama yok yenge ki. Şimdi yenge iken de yanda holatı yenge iken. Yakış saklan gene iken. Deyip ayda yapız da. Çirgen joytlar yok diye şey yaptı. 87 yıl. 22 milyonga satışma yaptı ki. Kapron balon. Biz biraz kotmuş neydi? Vay, vay. 99 yıl eken aytib aytdik kraskasi borken temir gaz balon. Temir balonlarni yangi qo'yishdi. 4 ta balon o'rta qoldi. Bu motor 06 mi 03 mi? Motor 06 motor. 3.5 kam bor ekan. O'rta qoldi ekan. Tapedalari singaroq. Eskiroq. To'rtta balon yangi ekan, 90-yil, tomdan past kraska. Salonlar. Torpedalar butun ekan, chiroyli ekan. Salonlar ham yaxshi. Pulini qancha dedingiz? Ha? Pulini 26. 26 million kam bu. Gaz temir balon mu aka? Kapron balon. Tomdan past kraska, lekin detalni hamma yo'q, butun almashgan joyi yo'q ekan. Balon 4 ta balon yangi. Zo'r. Moskvich 87 yil ekan, 80 tali temir balonlari bilan. Hamma joyda kraska sep chiqilgan ekan. Chiroyli qilib qarab qo'yishibdi. 16 million so'm kam bor ekan. Moshinaga qarab qo'yishibdim. Chiroyli qilib. Eshiklari ochilib yopilishlari ham yaxshi. Temir gazlari bilan. Rullari ham zo'r. 13 million 300 ga xullas sotishmayapti mana shu maskechni ham. 13 million 300 hol so'radim sekin. 16 million kam bor deyishyapti. 87 yil 80 tali temir gazlari bilan butun.